هذا بقول الشيخ. Assalomu alaykum, hurmatli qalam o'quvchilari. Bugun navbatdagi qalami jonli efirini sizlarga havola etmoqchi biz. Bugun studiyamizda yana ustozlarimiz, qalam boshqaruv hay'ati a'zolari, ustoz Shayx Abdulatif aka va ustoz Muhiddin akalar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsizlar. Bugungi mavzuimiz qilib qalamda bir yil degan bir sarlavha ostida efirga chiqyapmiz. Ya'ni xabarlar bor, mana qalamga qarab qursa bir yil bo'lib qoldi. Ya'ni dunyo kiyaniga va bu orada qalamda qanday yutuqlar bo'ldi yoki qanday kamchiliklar bo'ldi? Umuman o'zi o'quvchilardan kelayotgan xatlar, masalan, alohida o'sha Facebookda yoki qalami Telegram raqamlariga yoki ba'zan shaxsiy raqamlarga ham o'sha boshqaruv hay'ati a'zolarini yoki qalam mas'ullarini dunyoning turli burchaklaridan o'quvchilar tomonidan har xil fikrlar, ijobiy fikrlar yoki salbiy tanqidiy fikrlar kelyapti va shular asosida bugun bir ustozlar bilan suhbat qurib shularni atrofida gaplashmoqchimiz va qisqacha o'sha qalamni bir yillik statistikasi ya'ni hisoboti haqida Muhiddin akam bizga gapirib o'tadilar. Undan oldin men o'zimga kelgan ba'zi bir fikrlar haqida sizlarga aytib bermoqchi edim. Ya'ni boy aytganimdek, salbiy fikrlar ham bor, ya'ni tanqidiy fikrlar va ijobiy fikrlar ham bor. Ijobiylar haqida to'xtalmaymiz. Ko'proq tanqidiy fikrlarni gapiradigan bo'lsa, ba'zi o'quvchilar yoki ba'zi birodarlar so'rashyaptiki, qalamda hozir masalan faoliyat olib borayotgan insonlar, ya'ni shu qalam boshqaruv hayot degan insonlarni aslida ko'pi, ya'ni deyarli 100% ham bo'ladi, aslida sohasi bu emas. Ya'ni media sohasida birortasi o'qimagan, nom chiqarmagan, buni hatto praktik amaliyotda ham qilib ko'rmagan, ya'ni hammamiz uchun bu yangi bo'ldi. Endi shunday bo'lgandan keyin albatta kamchiliklar bo'ladi, o'ziga yarasha nuqsonlar bo'ladi va buning ketidan endi o'sha har xil fikrlar ham kelyapti. Masalan, asosiy aytilayotgan narsalar bu yerda, ya'ni bizda odamlarga, ya'ni xalqqa yoki o'sha o'quvchilarga olib chiqayotgan mavzularimizda ko'pchiligi, masalan, ko'pchiligi bo'lmasa ham bir yarim qismi, masalan, unchalik dolzarb bo'lmagan mavzular, ya'ni chiqish kerak bo'lmagan mavzular yoki yana ba'zi bir tanqidiy fikrlarki, sizlar masalan o'sha efirga berayotgan narsalarda texnik tomonlarga e'tibor bermayapsizlar, kam juda ham, sifati past degan tanqidlar bo'lyapti. Va yana o'sha yana biri o'sha ko'proq masalan materiallarni berilayotgan materiallarni boyitish, ya'ni ko'proq odamlarni jalb qilish mana shu materiallarga. Bunaqa fikrlar ham bo'lyapti, ya'ni takliflar bo'lyapti. Xullas shular haqida sizlarni ikkala o'ylarga savol bermoqchimanki, sizlarni o'zingizlarni nazaringizda bir yil bo'ldi qalamda, ya'ni haqiqatda o'sha nima, qanaqa bo'ldi holat, ya'ni sizlarni ko'zlagan narsalar bo'ldimi yoki o'sha kamchiliklar ko'p bo'ldimi, yutuq ko'p bo'ldimi? Va agar kamchilik bo'lgan bo'lsa, sizlar ham mana shu hozir aytilgan yuqoridagi fikrlarga qo'shilasizlarmi? Qo'shilsanglar qancha darajada qo'shilasizlar? Xullas shular haqida gapirib bersanglar. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قلم مخلصلار قلم اوقوچلار و قلم تنقچلار sizlar bilan uchrashish, gaplashish imkoniga yana bir bor ega bo'lganimizdan xursandmiz. Bir yilda qalam yoki qalam bir yilda birinchi yutug'imiz mana shunday jonli efirlarni uyushtira olishligimiz va uyushtirgan paytimizda ozmi ko'pmi o'quvchilarni o'sha paytda kirishayotgani va undan keyin ham
bu videolarni ko'rishayotgan menimcha bu yutug'imiz. Qaysi ma'noda yutuq? Biz o'sha xatolarimizni o'rganish uchun odamlar e'tiborini o'zimizga tortib, o'sha xatolarni o'rganish imkonimiz bo'lyapti. Qalam o'zi nega tug'ildi degan savolga bu savol bog'lanadi, meni fikrimcha. Biz o'sha g'arbda boshqa yurtlarda yashayotgan o'zbeklar o'zligimizni saqlab qolishligimiz va o'z yo'limizni ham topib olishimiz va o'sha o'z yo'limiz atrofida ham fikr bo'lganlar bilan hayotni davom ettirish uchun ham bu qalam kerak bo'ldi. Endi Abdulatif akam batafsil to'xtalib o'tar. Boshqa soha kabi bu soha ham bizga yangi bo'ldi. O'zi ozchilik bir guruh bir joyda yashar ekan, ularga keragicha muallim topilmaydi, ba'zan masalan tibbiy xodim, boshqa jihatlardan ularni ehtiyojini qondiradigan mutaxassislar topilmaydi, lekin ko'pincha boriga baraka qilib boshlanadi. Bir kichik ish yoki kichik guruh tashqarida yashar ekan, uni birinchi ehtiyoji o'zligini saqlab qolish bo'lsa, bor imkondan kelib boshlanadi va keyin ish agar faqat o'sha boshlaganlar aslida shuni kompetensiyasi, malakasi bo'lmaganlarni qo'lida qolib ketadigan qilib qurilgan bo'lsa, men bunday ishni mutlaqo noto'g'ri ish deb bilaman. Lekin o'sha ish boshlagichlar o'zlari ish qila olmasligini, eplab qila olmasligini bilib turib, o'sha boshqa eplaydiganlarni jalb qilishlik uchun va ularni kirib kelishiga, o'zlarini joyini bo'shatib berishga moslagan bir kelishuv, nizom va dastur bilan ish boshlagan bo'lsa, buni noto'g'ri demagan bo'lardim. Men umid qilamanki, qalam shunday bir muassasa, shunday bir jamiyatki, biz o'sha qo'limizdan asli keladigan ishdan boshqasini qilayotgan odamlar o'sha ishlarni bizdan ko'ra yaxshi qilayotganlar chiqqanda ularga topshirishni ko'zda tutib qildik. O'sha qalamni jamiyat sifatida o'zini qurultoyi, o'zini ichki nizomi, o'zini strategiyasi bor. Albatta biz o'z-o'zidan bizda shunaqa ya'ni cheklovlarimiz bor. Cheklovlarimiz bizga uzoq muddatda ko'p xayrli ishlarni qilishga yo'l ochishi bilan birgalikda bir paytda bizni istagan odam bilan hamkorlik qilib, har qanday yordamni olib yoki har qanday ishni qilib, ishni yengil bitirish imkonimizni ham cheklaydi. Hayot shunday. Ya'ni shu shaklda davom etamiz deb o'ylayman. Statistikaga qaytsam, agar biror bir savolni qoldirgan bo'lsam, keyin yana qaytib berishingiz mumkin yoki Abdulatif akam to'ldirarlar inshaalloh. Qalam bir yilda yo'lga chiqar ekan, qalam asli o'sha bizning shiorimiz ham muloqot, hamkorlik, ma'rifat dedik. Bu so'zlar ya'ni shunday to'satdan tanlanmadi, o'ylab o'sha nima qilmoqchiligimizga qarab tanlandi. Muloqot o'rni izladik va internetda muloqot o'rni biz agarchi ko'plab joylarda birinchi o'zimizni o'sha yerda hisobimiz ochgan bo'lsak-a, muloqot o'rni o'laroq Facebook ko'rindi. Qisman YouTube'da shu imkon bor ekan. Hozir sahifada ham qisman shu imkon bor ekan va Facebook guruhimizda ham. O'z-o'zidan shuning uchun biz mana shu muloqot bo'ladigan o'rinlarga e'tibor berdik. Muloqot qilib bo'lishi qiyin bo'lgan, ma'lumot faqat bir tomondan ikkinchi tomonga oqadigan joylar ham bor ekan. Ularda u yerlarga biz unchalik e'tibor bera olmadik. Shuning uchun u yerlarda ya'ni o'sishimiz ham o'ziga yarasha bo'ldi. YouTube'da hozir 600 ta atrofida obunachimiz bor. YouTube'ni biz faqat ya'ni u ham faqat ma'lumot oqadigan joy deb o'ylagandik, lekin u yerda ham qisman muloqot bo'lar ekan. Ba'zilar Facebook emas, faqat shu YouTube olamida menimcha ya'ni yashashadi yoki shunday internetdan foydalanishdi. Ular ba'zi fikrlarini bildiryapti. U yerdan ham nimalardir o'rganyapmiz, takliflar qabul qilib olyapmiz, lekin asosan Facebook. Facebook'da 360 kun bir yilda bo'lsa, biz 3000 ga inshaalloh hozir juda yaqin yetib keldik. Adashmasam 3 ta son kam. Biz 2997'de to'xtab turibmiz.
Agar mana bugunlardan shu yana oldimizda 5 kun bor, 1 yil bo'lishiga 3 minglik marraga yetamiz deb o'ylayapman. Bu Facebookda undan keyin bir muddat o'tib turib Facebookdagi muloqotni ham biroz tartiblashtirish uchun Facebookda Qalam mahallasi guruhi ochdik. U yerda 300 dan oshdi sonimiz, lekin uni ochganimizga ko'p bo'lmadi. U yerda imkoniyat shuki, o'sha mahalla guruh a'zolari o'zlari to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlarni ya'ni u yerda nashr qilishi mumkin. Biz o'sha muloqotga erishmoqchimiz. Sababi g'arbda yoki umuman chet ellarda yashayotgan o'zbeklar o'zlarini masalan O'zbekistonda davlat muassasalari va jamiyat muassasalari bizni ehtiyojlarimizni qondiradi-da. Masalan mahalla deganimiz ham shundan. Mahalla kimlargadir balki mahallani hashari boshqandan bezigan bo'lishi mumkin, lekin g'arbda boshqa yurtda yashayotganlarga mahalla qanchalik zarur bir muassasa ekanligi biz hayotimizda ko'ramiz. Ya'ni o'sha davlatni turli organlari, xizmatlari, tashkilotlar qiladigan xizmatlarini o'sha qayerda muhojirlar bo'lsa o'zaro qilishlari kerak. Hayitni O'zbekistonda men qanday qilib hozirlanaman desangiz, ko'proq faqat o'sha uyning ichida kiyim olinadi, hayitlik bolalarga pul hozirlaysiz, lekin namoz o'qiyotgan joyingiz yoki keyinchalik nishonlash uchun u jamiyat o'zi muassasalari sizga uni hozirlab beradi. Bu yerda esa siz agar 4-5 kishi kelishib hayit qilsangiz, qildingiz, emasa sizning hayitingiz bo'lgan kuni hatto ish kuni ham bo'lishi mumkin va hayitni mazasini na ta'mini bilmasdan o'tib ketib qolishi mumkin. Demak, biz o'sha muloqot o'rni ataylab istadik va o'sha yerda o'smoqchimiz, o'sha orqali o'zimizni g'arbdagi muhojirlik hayotimizda yoki o'sha musofirlik hayotimizni normal ehtiyojlari qonishiga erishmoqchimiz. Va bunday ehtiyoj mandlar bizdan ko'ra boshqa yana ko'plab yurtlarda bor deb bilamiz. Hatto masalan Shvetsiyada ozmi ko'pmi o'zbeklarni uyushqoqligi bor. U yerda bu yerda masalan yig'ilishib jamiyatlar, ya'ni o'sha shved qonunlari imkon beradigan uyushqoqlik yoki jamiyatlashuv, tashkilotlashuvdan foydalanishib ba'zi ehtiyojlarini qondirishadi. Lekin dunyoning to'rt burchagida yashayotgan yakka-yakka tarzdagi oilalar bor. Biz o'shalarga ham yordam bermoqchimiz va ulardan yordam olmoqchimiz. Agar ularning ichida bizni o'sha virtual mahallamizdagi ehtiyojni qondira oladigan malakalar bo'lsa, o'shalardan foydalanmoqchimiz. Shu ma'noda Facebookda rivojlanganimiz 1 yilga 3000 obunachi meni nazarimda yomon emas. Bundan yaxshiroq bo'lishi mumkin edi, lekin cheklangan imkoniyatlarimizdan kelib chiqib yomon emas, chunki bir nechta o'sha yillar davomida 5 yil, 6 yildan beri mavjud turli saytlarga qarab ko'rib, o'sha o'z domeni ichkarida bo'lmasa, sonlarini shu atrofda, ya'ni 1 yilga 3000 kamdek ko'rinmayapti, yomon emas. Lekin biz hali ko'p ishlar qilishimiz kerak. Albatta, birinchi navbatda o'sha e'tirozlar kelgan o'rin qanday qilib biz bu sohani biladiganlarni jalb qilib, ularni kelishiga erishib, joyimizni ularga topshirishimiz kerak va mikrofonni ham mana sizga qaytarib topshiraman. Gapim cho'zilib ketdi adashmasa. Rahmat. Abdulatif aka, endi shu savol sizga, keyin o'zi umuman siz o'zingiz qanaqa ko'rasiz hozir qalamni rivojlanishini, ya'ni qanaqa ketyapsiz deb bilasiz. Mikrofon tushib qolib shekilli. Nimasini? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد البتة بر نتمرت تكرار كنا مثلا بو sohaga kirganligimiz, media sohaga kirganligimiz endi hayot majbur qilgan ishlardan deb qo'ysak ham bo'ladi. Ya'ni o'z ixtiyorimiz bilan shu narsani orqasidan yugurib yurib, ba'zida boshlanishlikka kirganimiz yo'q, lekin maydonda ehtiyoj borligidan bunday ishlarni qilishlikka o'zimiz ham majbur bo'ldik. Balki nafaqat o'zimiz, balki boshda o'zimda boshlanishligi bo'ladigan bo'lsa, ba'zi birodarlarni, ya'ni majburlashligi bilan desam ham bo'ladi. Shu sohaga kirib qoldik endi aytganda, media sohasiga kirib qoldik. Albatta, inson hamma ishga mutaxassis bo'lib boshlayvermaydi. Oddiy hayotda eng zarur bo'lgan ishlardan bittasi bor, tarbiya ishi deymiz. Oila quriladi. Er-xotin oila qurgandan keyin ular farzand ko'radi.
farzand tarbiyasi hayotdagi eng muhim bo'lgan ishlardan bittasi sanaladi. Lekin bu ikkalasi ham mutaxassis emas. Hayot majbur qiladi ularni. Ha, qoqilib, toyilib, boshqa qilib, keyin o'z yo'lini topib ketishadi. Bu yerda ham menimcha o'zim haqimda o'ylayotgan narsa, albatta xato kamchiliklar bo'lishligi mediada tabiiy bo'lgan narsa, chunki biz alohida bir tomonga e'tibor bergan bo'lsak, media tomonida boshqa tomonlarda ham yana samaraliroq bo'lishligi uchun e'tibor berish kerak bo'lgan ko'p tomonlari bor endi u narsani. Endi sekin-sekin u narsalarni o'zlashtirishlik albatta uning har bir inson uchun kerak, chunki har bir inson bir xil holatda qotib turmaslik kerak. Albatta o'sha ishlayotgan sohasini puxtaroq egallashlikka harakat qilishligi kerak bo'ladi. Qalamni ham xuddi shunday deb tasavvur qilaman. Boshida masalan aytaylik, sekin-sekin mana jonli efir yo'lga qo'yildi yoki bo'lmasa haftalik suhbatlar masalan biroz majburiyroq bo'lgan suratda, yani doimiy suratda qo'yilishga harakat qilinyapti. Keyin rang-barangligi ham bor endi. Albatta bu narsalarda o'ziga yarasha mutaxassis tomonidan qaraladigan bo'lsa, mutaxassis ko'zi bilan qaraladigan bo'lsa, albatta xatosi juda ham ko'p. Lekin oddiy kuzatuvchini ko'zi bilan qaraladigan bo'lsa, ehtimol tahsinga sazovor bo'ladigan ko'p tomonlari bor. Ha, shuning uchun demak, bizni asosan e'tibor qilib qaraydiganlar oddiy kuzatuvchilar bo'ladi. Ha, bularda endi tahsini bor, to'g'ri bo'lishi, maqtovlari boshqasi, ijobiy tomon fikrlar bildirishi bor. Lekin bizga ko'proq bo'lgan o'sha mutaxassis bo'lgan odamlar tomonidan haqiqatan xolisona beriladigan tanqidiy fikrlar bo'ladigan bo'lsa, bajonidil bu narsalarni qabul qilinadi. Shu o'rinda Umar ibn Abdulaziz rahimahullohda aytgan gaplarni bir eslab o'tmoqchi edim. Ya'ni u kishi o'z bir yonidagi bo'lgan bir ahli ilm odamga, ilmli bo'lgan odamga qarata aytganki, odamlar xalqni ustidan nazoratchi qo'yadi podshohni foydasiga. Men esa sizni o'zim ustimdan nazoratchi qilib qo'yaman dedi. Toyinki mabodo xatolik bo'ladigan bo'lsa, albatta meni to'g'rilab turasiz, ya'ni deb u kishi aytib o'tadi. Demak, xatolik hammadan sodir bo'lishligi mumkin. Ha, lekin xatoda turishlik qoralanadi. Xato qilishlikda emas, shuning uchun tanqidiy fikrlar bo'ladigan bo'lsa, bir yo'li yechimlari bilan agar beriladigan bo'lsa, ya'ni tajribaga asoslangan suratda albatta bu narsalarni bajonidil qabul qilib, o'sha narsalarni ustida ishlashlikka endi harakat qilamiz endi. Xo'p, qalamdagi holat hozirgi paytda aytib o'tadigan bo'lsam, mana 3000 ga yaqin obunachi bo'ldi deb aytilyapti. Mana bir endi ustozlarda ba'zi qilgan harakatlardan men eslab o'taman. Mana haj mavsumida juda ham ko'plab kitoblar tarqatiladi. Hajdan keyin ham masalan ko'plab kitoblar tarqatilardi. Endi shu kitoblarda ustozlar aytadiki, agar deydi o'sha tarqatilayotgan odamlarda 10% deydi. Agar shu kitoblardan foydalanadigan bo'lsa, biz uchun katta bir foyda deb qo'yardi. Demak, o'sha 10% foydalanadigan odamlarni e'tiborga olgan holatda kitoblar tarqatilardi. Masalan, shu kitobni tarqataman, albatta 50% dan oshiq odam foydalanishi kerak degan maqsadni qo'ymanglar deyardi. Chunki bu imkonsiz bo'lgan narsa. Shuning uchun ozgina agar foydalanadigan bo'lsa, Alloh taolo agar baraka beradigan bo'lsa, bunga sekin-sekin u narsani oqibati, ya'ni kelajagi, ya'ni kengroq, ya'ni yaxshiroq, muvaffaqiyatliroq bo'ladi deb aytib o'tardi. Haqiqatan endi hamma odamlarni kengroq bo'lgan suratda jalb qilishlik qiyin albatta, lekin boshlanishligiga buncha bo'lgan son yomon emas. Masalan, yana biz endi albatta Ali roziyallohu anhu aytgan gaplari bor, hadislar rivoyat qilib aytadilar, ya'ni payg'ambar sollallardan, ya'ni sen sababli Alloh taolo bir kishini hidoyatlab qo'yishligi deydi, sen uchun qizil tuyadan ko'ra yaxshiroq degan. Qizil tuya ulardagi eng mo'tabar bo'lgan qimmatbaho mollardan bo'lgan. Demak, bitta odamni demak to'g'ri yo'lga yo'llanib qolishligi shunchalik darajada bo'ladigan bo'lsa, albatta bir qancha odam, aytaylik bizni sanog'imizdan ham ortiqroq bo'lgan odamlar agar shu narsalar sababli hidoyatlanib qoladigan bo'lsa, xatoligidan kechib to'g'rilikka yo'llanib qoladigan bo'lsa, yoki zalolatdan qutulishiga qandaydir bir sabab bilan biz yordam beradigan bo'lsak, albatta bu juda katta ish bo'lgan bo'ladi. Hattoki bitta odam bo'lgan taqdirda ham. Lekin inshaalloh umid qilamizki, bitta emas, bir qancha odamlarga foydamiz tegsa kerak deb umid qilmoqchi, umid qilamiz endi. Muhodimaga rivoya etdingiz, ya'ni o'sha qalam ko'proq o'sha muloqot uslubiga ko'proq urg'u beryapti dedingiz, ya'ni muloqot bo'ladigan platformalarda ishlayapti ko'proq, masalan Facebook, YouTube etdingiz yoki veb sahifani etdingiz, lekin aslida degan bo'lsa, masalan Telegramda ham muloqot qilish mumkin, yoki o'sha Andaklasnikda ham qalam sahifasi bor, etdi ham kanali bor, muloqot qilish mumkin.
lekin shunaqa bo'lsa ham YouTube ham o'z aytganingizdek ko'proq urg'u ba'zi Facebookga berilyapti. Buni asosiy sababi nima? Ya'ni o'sha Facebook foydalanuvchilari ko'pmi qolganlarga nisbatan yoki bu Facebook o'zining texnik qulayliklari bormi? Bir qiziqdi shu ham. Aynan faqat Facebookga ko'p e'tibor berilyapti. Urg'u aynan Facebookga berilyapti. Bunda boshlarda ham o'z aytganingizdek muloqot qilsa bo'ladi, saytda ham muloqot qilsa bo'ladi. Nimaga shu asosiy sababi nima shuna? Facebookni nimaga Facebook O'zbekistonda ya'ni statistikalarga qaraganda o'sha ijtimoiy tarmoq sifatida bu bir o'ziga xoslik jihatlari bor. Postsovet davlatlarining ichida O'zbekistonda eng ko'p tarqalgani Facebook ekan. Bu birinchi jihati. Ikkinchisi Facebook'ni foydalanuvchilar, ya'ni kuzatuvchilarga ichki qaraganda, bu Odnoklassniki va Kontaktiga qaraganda, ya'ni nisbatan o'qimishlik darajasi boshqa jihatlari ham yuqoriroq deyilgan fikrlar aytiladi. Men Odnoklassnikchi yoki Kontaktchilarda hech bir ma'noda ya'ni haqlarini nima qilmoqchi emasman, lekin shunday kamsitmoqchi emasman, lekin shunday deyiladi, keyin biz o'sha urug' yekish ma'nosida VKontakte Odnoklassnikiga ham hozirgacha ham hamma materiallarimiz qo'yib boriladi. Ya'ni biz o'sha Facebookda chiqqan ma'lumotlarimiz yoki materiallarni hammasi o'sha yerda ham tarqatiladi. Lekin ergashuvchilar, qiziquvchilar juda kam. Juda kam. Endi bitta narsani hozir qo'shildi. Bunga bir oylar bo'ldi adashmasam. Sahifamizda ham xuddi boshqa shu saytlar kabi o'z mulohazasini yozib qoldirish imkoni ochib qo'yildi. Boshida ochilmagandi o'sha, balki biz ko'proq o'sha vaqt resursini hisobga o'yladik balki. Hozir o'sha sahifamizda ham to'g'ridan-to'g'ri va sahifamiz qalam.biz o'sha yerda ham har bir maqola, har bir materialni ostida o'z fikrini yozib qoldirish mumkin. Avval shu ochilmaganda imkon, hozir ochib qo'yildi. YouTube'dan esa undan ham qisman foydalanyapmiz. Savolingizga javob bera oldim? Rahmat. Shu o'rinda o'sha o'quvchilarga men o'zim aytib o'tmoqchiman. Agar masalan hozir efir davomida jonli efirda bizni kuzatayotgan o'quvchilar bo'lsa, marhamat qilib savollarni yo'llashingiz mumkin ustozlarimizga. Baholi qilib javob berishadi va bundan tashqari o'zi umuman masalan bundan keyin ham qalamda hozir berib borilayotgan materiallar, ya'ni shu taqdim qilinayotgan video materiallar bo'ladimi yoki matnli yozuvli materiallar, hikoyalar bo'ladimi, qatrlar bo'ladimi, sizlarga qaysingiz ko'proq manzur bo'lib tushadigan? Agar shular haqida ham o'rtalasizlar biz xursand bo'lardik. Ya'ni yoki sizlar qanaqa takliflar bor? Ya'ni qanaqa masalan rubrikalar yoki qanaqa o'sha qalamda bo'limni ochilishini xohlaysizlar yoki ko'proq nima haqida? Misol uchun men o'zim bir ikkita o'sha qilgan Shvetsiya haqidagi masalan anaqalar ko'rsatuvlar, ya'ni Shvetsiyani tanishtirish, umuman o'rmonlari, ko'llari va hokazo yoki Shvetsiyada hayot haqida. Bu agar mazur bo'layotgan bo'lsa, buni davom ettirish mumkin. Bu qiziqli emas, men o'zim uchun qiziq. Agar shu narsa odamga yoqayotgan bo'lsa, mazur bo'lsa qilish kerak. Ancha o'ylangan narsalar bor. Agar odamlar ko'rmayotgan bo'lsa, uncha qiziq bo'lmasa, unda buni to'xtatib boshqa narsani qilish yaxshi bo'lardi. Shu o'rinda shuning uchun shu muxlislardan shuni aytmoqchi edimki, sizlarni qiziqtirgan mavzular bo'lsa, qiziqtirgan bir nima o'sha anaqa temalar bo'lsa, aytsanglar, yozib yuborsanglar, o'sha qalamni saytlarida yozilgan yoki Facebookda ham yozilgan, o'sha adresga, emailga yoki to'g'ridan-to'g'ri Facebook yoki Telegram raqamlariga bizga o'sha narsalarni sizlarga inshaalloh qo'ldan kelgancha taqdim qilib borishga harakat qilamiz. Bugungi o'zi efirimizni biz 20 minutga mo'ljallagan edik va agar vaqt qolsa ozgina maktab formasi haqida gaplashmoqchi edik, lekin vaqt yetmas ekan hozir unga. Shuning uchun o'sha hamkorlik haqida agar ikki og'iz gapingiz bo'lsa bemalol gapirib, keyin bugungi efirni tugatamiz inshaalloh. O'sha boshidagi tanqid mulohazalarda jon bor. Haqiqatan ya'ni biz o'sha bir tomondan butunlay mana shu ish bilan berilib mashg'ul shug'ullanmayapmiz. Ikkinchisi o'sha sohani yoritayotganlar o'sha sohani mutaxassislari emas. Endi qanday qilib oldiga yurishimiz mumkin? Bizni
o'sha mutaxassislar bunday bir proyektlarni, loyihalarni taqdim etishayotgan bo'lishmasa, bizga o'xshaganlar maydonga chiqib shu ehtiyojni qondirish uchun ozmi ko'pmi harakat qilayotgan bo'lsa, qanday qilib buni ikkalasini birlashtirib hojatlarini qondirishimiz mumkin? Bu o'sha qalam mahalladoshlari, turli soha mutaxassislari, kimdir o'sha sizga aytgan, masalan Zafar Mavlon tashlagan o'sha o'zini kemadagi sayohatida nonni qo'lida tarqatganini qushlar kelib olgani videosi masalan ko'plarga manzur bo'ldi. Bunday narsalar har birimizni hayotimizda ko'plab bor sodir bo'ladi. Mana shunday narsalarni qayd qilib qalamga yuborish o'sha qalam mahallasini jonlantirishga sabab bo'ladigan bir narsalardan. Undan tashqari turli murabbiyadir, opa singillarimizdan qaysi biridir yoki qaysi birindir qo'ldan ijtimoiy masalalarni yoritish imkoni bordir, qaysidir biror bir tildan yo bir fandan o'qituvchi va bu narsa aynan birodarlarimizga ham tegishli, faqat opa singillarimizga emas. Shunday bo'lsa, ular o'zlarini biror bir dasturini hozirlashsa, to'g'ri qalam hali oyoqqa turib ololmadi, lekin biz o'sha qo'limizdan kelgancha ramziy bo'lsa ham ish haqi berishni ham qo'limizdan kelgancha qilishni gaplashildi. 2.5 soatiga, ya'ni o'sha malakali ishlarga 2.5 dollar soatiga, ya'ni bizning bugungi imkonimiz shu. Ajab emas, kelajakda yana o'sha sonimiz, safimiz ko'payib, chunki qalamni moliyalashtirish bu o'sha qalamda qatnashayotganlarni shaxsiy, yosh bolalar oyiga 100 kronadan, kattalar esa 300 kronadan to'lashi yig'indisi orqasi amalga oshirilyapti. Mana shuni miqdori osib biz albatta yana oshiramiz. Hozircha bu e'lon hamma ko'ruvchilarimizga oddiy materiallarni balki bu narxda olinmas, lekin o'sha ommaga kerak bo'lgan mahalladoshlarimizni ehtiyojini malakali tarzda qondiradigan materiallarga, xoh bu ijod bo'lsin, xoh bu o'sha masalan tarjima, she'riyat ham hatto yoki bir o'sha maslahat beruvchilik, konsultatsiya beruvchilik qobiliyati qaysi sohada bo'lsa, o'shanday materiallarni bizga namuna sifatida yuborishsa va o'sha qalamni qalam mahalladoshlariga shu zarur deb topsak, mana shunday ish hamkorligi qilishimiz mumkin. Zotan bizning shiorimiz yana bir bor muloqot, hamkorlik, ma'rifat va bu chet elda yashayotgan o'zbeklarning hayotini normal o'z ehtiyojini o'zlari qondirib, o'zligini yo'qotmasdan, o'z yo'lini yo'qotmasdan, tashqarida umrlari behuda o'tmasdan, turli buzg'unchi yo'llariga, oqimlariga chalinmasdan o'sha mo'tadil bir o'zbekchilik va musulmonchilikni namunasini qalam mahallasida birgalashib yaratishimiz va yashashimiz mumkin. Shuning uchun sizlardan hamkorlik kutib qolamiz muhtaram qalam o'quvchilar. Bo'lmasa agar boshqa savollar yo'qmi? Abdulloh, savol kelmadim. Tugatsak bo'lar bugungisini. Mayli, sizlarga ishtirok etish uchun kattakon rahmat. Inshaalloh sizlar bilan hurmatli o'quvchilar keyingi jonli efirda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum.